Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, mana shunday qo'chqor ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Borovoy akamizni xonadonlariga keldik. Mana bu yerda sotiladigan qo'chqorlar bor ekan. Shularni narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga shanba, 24-may. Bu yog'ida akamiz o'zlari bizni kanalda mehmonlar, lekin narxni yengil-yengil chiqarib beraman dedilar. Oxirigacha ko'rib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qani bo'lmasa, boshlab. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Barvoy aka, charchamasdan. Yaxshimi, rahmat. Videoda boshida aytdingiz, narxni yengil-yengil chiqarib beraman dedingiz. Xudo xohlasa. Mehmonsiz uni ustiga. Yangimiz bu kanalda, Xudo xohlasa, like, подписка ni ayamay turibsa, yengil yengil qilib qo'yib beramiz. Arzon-arzon qilib Arzon chiqarib qilib berasiz. Chiqarib beramiz. Xo'p aka, endi bugunga nechta keldi? Bugungi bu 30 bosh Farida. 30 bosh qo'yimiz bor. Bularni akalar bo'lib-bo'lib partiya partiya qilib chiqaramiz. Birinchi partiyalarimizga soni nechta? Birinchi partiyamizga 30 bosh. Ha, birinchi partiyamizga 30 dona. Partiyamizga 30 dona. Bular endi hammasi qo'chqormi yo sovlig'i Bari bor? qo'chqor, Farida. Bari qo'chqor. Chiroyli qilib yungilari olib qo'yilibdi, lekin yemga tayyoridan so'rag'anlarchi akalar, qo'chqorlama. Janavarlar, qaranglar. O'ta yirigida. Ichida so'ysa bo'laveradigan ham bor shekilli. So'ysa bo'ladigani bor. Aka, yoshlari necha oylikdan buni endi? Yoshlari 6 oylik, 7 oylik atrofida. 6 oylik, 7 oylik atrofida. Bu sariqni qaranglar. Voy janavar. Bir-biridan chiroyli. Aka, ko'kni ushlaylik mana. Ushlang, ushlang. Mana, ko'kidan so'rag'anlarchi ikki dona ko'kidan bor ekan. Qo'yaveraman. Hammasi bir-biridan chiroyli, zo'r sifatli qo'ylar ekan, aka. Bular endi qachon yetib keldi? Bular kecha yetib kelgan, Farida. Kecha yetib keldi. Demak, yeb ichari Hamma yo'g'i yaxshi, garantiyalari beriladi. Ushlang, ushlang, mana qora kashdan ketdi mana. Mana, lekin akalar, kichkina qo'ymas. Xotirjam. Endi bir yoshlari metrimiz bo'lsa bir qator. Mana, bu yog'i yerda. Salkam 73 74. 73 74 75 ga yaqin ekan. Ushlang yana. Bir ikkitasini ushlab ko'rsatib qo'yaylik. O'ta yirik lekin akalar qo'ylar. Metrda qo'yaveraman. Janavarlar, qaranglar lekin. 72 atrofida, 70 plus. 70 plusga olish. O sariqni ham bitta o'lchab qo'yaylik. Ha, sariqni badanni qaranglar lekin mana akalar. Bu ham 70. Demak, 70 plusga ketaveradi. Qo'chqorlar lekin akalar kichkina qo'ymas. Ichida bitta ikkita bor, so'ygani bo'laveradigan qurbonlikka. Endi yoqsa kelishaveradi. Kelishilaveradi. Yoshlarichi endi buni? Videoni. 6 oylik, 7 oylik atrofida. 6 oylik, 7 oylik atrofida bir xilda terilib turibdi. Yemlab uzoqroq boqamiz deganlarga ham xotirjam tavsiya qilaveramiz. Mana janavarlarni qaranglar lekin. Bir hafta garantiya beramizmi? Garantiyasi bir hafta, Farida. Bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta xotirjam. U yog'idan muammo yo'q. Men qo'ydi, torting aka, ushlang mana shuni. Bormi? Yonidagi. Mana. Voy janavar, mana bular. Ey. Bo'ldi, qo'yaveraman. Xo'p aka, buni endi ko'p maqtash keragi yo'q. Asosiysi narxida. Pulida deydi-yu. Farida, Xudo xohlasa, buni yengilroq qilib beramiz. Qanchadan bir yerga 30 tasi? Kasal kusali yo'q, a? Yaxshi, Xudo xohlasa, kasal boshqa chiqmadi. Yaxshi. 30 tasini bir yeriga 32 dan. 3 million 200 ming so'mdan. 3 million 200 ming so'mdan. Aka, kelishtirib aytingchi narxini. Birinchi marta tushyapsiz aka. Farida, hammasini bir yerga olishsa 3 milliondan. Ey, сразу 3 million. Сразу 3 Realni milliondan. Dangal oldim deysachi. Nima qarang. Maqsad sotishimi? Sotish maqsad. Bo'ladi. Bir yerga ketsa, bo'ladiganini aytaman, oxirgi narx. Oxirgi narxini Bo'ladiganini aytaman. Mayli. 29 dan hammasi bir yerga ketsa. 2 million 800 ming so'mdan mana 30 tasi bir yerga. Xursand bo'lib. O'ylanmang. Bor baraka. Ketaveradimi? Ketdi. Qaygacha qilib berasiz? Dastlabki Samarqandgacha. Dastlabkasi Samarqandgacha qilib beriladi. Aniq qilib berasizmi Samarqandga? Dangal dangal gapiringchi. Aniq Samarqandgacha. Samarqandgacha qilib berasiz. Samarqandgacha qilib beramiz. Gap yo'q. Bo'lib olsa qanday bo'ladi endi? Bo'lib olinsa kelishamiz. Ha, bo'lib olsa kelishiladi. Bo'lib olinsa Og'aran o'rtadan bo'lib olsin, mana 2 million 800 ming so'mdan ketsin. Bitta ikkitaga mayli plyus minus bo'lsin. Ichida bor ekan kattalar. Kattalari bor. Xudo xohlasa qurbonlikka beradigani ham bor. Mana ichida bor akalar. Lekin bitta ikkita, uchta, to'rtta olamiz deganlarga endi birinchi telefon qilgan odam zo'rini tanlab oladi. Lekin o'rtasidan bo'lib olamiz 15 tadan 2 million 800 dan ber desa Kelishamiz. Ketaveradi. Nima bo'lsin, kelishasiz, o'zi ketdi. Xursandmisiz mana? Xursandman, ketdi. Baraka dengchi. Baraka. Gap yo'q. Mana akalar, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Dastlabkasi kelishilgan holda qilib beriladi. Qo'chqorlar ko'rib turibsizlar. Lekin narxi arzon bo'ldi. Mana 2 million 800 ming so'mdan akalar ketaveradi. Baridan endi ko'ring. Ko'rsating-da bu. Yo'q, qo'y zo'r. Mana qo'y o'zini o'zi maqtasa, aka siz pulida maqtang. 2 million 800 dan ketaveradi. Xudosi Mana. yo'lida qilib beramiz. 2 million 800 dan распродажа. Telefon qilishadi, o'tib ham berasiz. O'tib ham beramiz. Xayri bor. Xayrilari bor. Bitta-bittada laykni bosib qo'chqor olamiz deganlarga akalar tashlab qo'yaverasizlar mana. Bo'lmasa bu birinchi partiyalarimiz. Bundan keyingi yana bormi? Yana bor partiya. Yana bor. So'rag'anlar uchun topib berilaveradi. Topib berilaveradi. Bo'lmasa ikkinchi partiyalar ko'rsataveramiz. Endi akalar ikkinchi partiyalarimizga pul arzonroq variantidan so'rag'anlar uchun hammasi qora kashtanida. Deyarli birinchi partiya bilan sal-pal farq qilagan bular. Ko'p emas, ozgina farq. Ozgina farq qiladi. Bularni ham akalar chiroyli qilib mana yungilari olib qo'yilgan, hammasi tikka dumba. Voy jonivorlar, yoshlari-chi buni endi? Yoshlari 5-6 oylik atrofida barida. 5-6 oylik atrofida yebichariga bir hafta garantiyalari beriladi. Xotirjam, u yog'idan muammo yo'q. Telefon qilsalang behijolat olaverasizlar. Xo'p aka, soni nechta buni? Baridan buni soni 14 bosh. 14 bosh. Bir yerga olamiz degan tog'alarimizga. Bir yerga olishadigan bo'lsa 26 dan ketaveradi. O'ta berasizmi? Xayri bor, telefon qilishsa ishlari bitadi xudo xohlasa. Qancha o'tib berasiz? Telefon qilishadi, ishlarni bitirib berasiz. Ayriga ham o'tib berasiz. Kamini aytingchi bizga. Baridan 25 dan ketdi. Bir yerga olishsa 2 million 500 ming 2 so'mdan. million 500 mingdan. Tanlab olsa-chi? Tanlab olishsa kelishamiz. Telefon qilishsin, xudo Ha, xohlasa tanlab ishlari olishga bitadi. kelishiladi. Qaygacha qilib berasiz buni endi? Dastlabki Samarqandgacha. Samarqandgacha Samarqandgacha. u yog'iga kelishiladi. U yog'iga kelishiladi. Barakasini bersin, gap yo'q. Mana akalar, bitta-bittadan laykni bosib, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, lekin narxi 2 million 500 ming so'mdan qulay bo'ldi. Endi donaga kelishamiz deyaptilar. U yog'i telefonda kelishilaveradi. Mana o jonivorlar qaranglar ekan, ey. Xo'p aka, endi bugungi videolarimizga shularmi? Shular bugunchalik. So'rag'anlar uchun yana topib berilaveradi. So'ra bora davom, ha? Bor, topib berilaveradi. Qo'yni ko'rsating. Jonivorlar, bu bo'yichi bo'yi. Bo'ylari 60 plyus bahridan. 60 Plyus. faqat plyus, minusi yo'q. Minusi yo'q, 60 plyusga olishaveradi. Endi akalar buni metrlar bo'yicha sotilmaydi, sababi qo'zi. Endi videoda aytib qo'ygan yaxshi. Qo'zi. Yeb ichariga bir hafta garantiya. Yosh oyliklari 5-6 oylik. Xudo xohlasa telefon qilsa ishlarini bitirib, chiroyli qilib jo'natamiz.